Ana ö, Rossiyada qo'shib ketaman deganlar. Bu ahvolni ko'ryapsizlar mana. Mana shu ahvolga tushasizlarni. Kranzani oldiga kelib olib, yotasiz. O'tinglarni qisib, o'tiringlar ancha Rossiyada ishlab. Bo'lmasa qaytinglar. Bor, berib yubor edi, to'xtang. To'xtang. To'xtang, u bu narsalar. Yemaydigan narsalar. Jilo var bizu. Allah. Hayot mana shu ajinchu ko'tib qisib o'tiringlar. Adi kelaman, kelaman hammasidan. Ko'ryapsizlarmi ahvolni, yashashdi. O, mana qaranglar mana. Odamlar och qolib mana. Anaqa ahvol bo'lyapti. Ko'ryapsizlarmi, galasi o'tgan. Odamlar och qolib, non, choy, suv so'rashadi.